Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan top 3 ta eng kerakli, eng foydali va eng effektivni kitoblar bilan bo'lishmoqchiman. Ya'ni ratingingizni kamida 0.5 ballga ko'tarmoqchi bo'lsangiz, obязательно shu 3 ta kitobni ko'rib chiqqan bo'lishingiz shart. Bu kitobni 3 tasini baravar qo'llaganda men talabalarda 5.5 dan 7 ga chiqish holatlarini ham kuzatganman. Qani boshladik, demak, birinchi kitob bu juda ham mashhur bo'lgan Key to IELTS Writing Task 2 Success kitob hisoblanadi. Uni avtori Pauline Cullen. Pauline Cullen'ı biz juda ham yaxshi taniymiz. Bu IELTS xolamizga IELTS dunyosidagi eng katta veteran hisoblanadi. U exam writer, test writer, o'zi ham examiner bo'lib ishlagan mutaxassis. Bu kitobda eng kerakli bo'lgan maslahatlar shundan iboratki, qanaqa qilib va qaysi sabablarga ko'ra talaba, ya'ni kandidat 6-6.5 ballda tiqilib qoladi. Ya'ni o'sishni kuzatmaydi va afsuski 6dan 7 chiqish kerak bo'lgan ko'nikmalar, bajarilishi kerak bo'lgan kriteriyalar juda ham ko'p va ularni qachonki siz to'laqonli fulfill qilsangizgina siz 7 va undan katta ballga chiqishingiz mumkin. Demak, keyingi kitob bu Ideas and Vocabulary for IELTS, uni avtori IELTS Liz hisoblanadi. Uni juda ham ko'plar IELTSLiz.com veb-sayti orqali tanishadi. Demak, ikkinchi eng katta bo'lgan xato bu 6 bilan 7 ning orasidagi katta tafovutdan tashqari eng katta bo'lgan xato bu studentlarni kerakli bo'lgan argumentlarga, kerakli bo'lgan fikrlarga ega emasligi hisoblanadi. Va bu kitobida IELTS Liz, IELTS Task 2 da ko'p tushadigan hamma mavzularni klassifikatsiya qilib gruppalarga bo'lib, ya'ni crime related topics, environment related topics va o'shalarga kerakli bo'lgan fikrlarni va kerakli bo'lgan vocabularylar bilan bo'lishgan. Kitob vabshe top, zo'r. Va oxirgi 3-chi kitobimiz bu ham IELTS Liz'ga tegishli Grammar for Writing Task 2. Birinchi bu kitob haqida eshitganimda grammatikam yaxshi, nima uchun men grammatikani bilishim kerak degan fikr uyg'ongan. Lekin bu kitobni yaqinroq closer o'rganishni boshlagandan keyin tushundimki, siz grammatikangizni to'g'rilash orqali nafaqatgina grammar range and accuracy degan kriteriya bo'yicha katta siljishni sezasiz, balki diqqat coherence and cohesion degan punktda ham juda ham katta o'sish bo'ladi. Va buni side effecti shundan iboratki, agar coherence and cohesion yaxshi bo'ladigan bo'lsa, demak siz task responsega ham yaxshiroq javob berayotgan bo'lasiz. Demak, azizlar, ushbu 3ta kitob birga tandemda ishlash kerak. Birinchi navbatda xatolaringiz bilan tanishib chiqing. Key to IELTS Writing Task 2 Success. Ikkinchi navbatda IELTSda tushadigan eng muhim, eng ko'p tushadigan mavzular bilan tanishib chiqing. Topic specific vocabulary tanlang va eng oxirgi bo'lib grammar for IELTS Writing Task 2 ni underestimate qilmang. Chunki grammatikani to'g'rilash orqali siz aslida task response va coherence and cohesion ga ham juda ham katta influence qilyotgan bo'lasiz. Ushbu 3ta kitobni baravar ishlating. Ishonchim komilki, o'sish, taraqqiyot tez orada o'zini kutirib qolmaydi.